Assalomu alaykum azizlar. Vazirlik korreksiyadan keyin nimalar mumkin, nimalar mumkin emas, nimaga e'tibor berish kerak, o'sha narsalar haqida qisqacha aytib o'taman. O'zi vazirlik korreksiya davomida o'z operatsiya o'tishi qanaqa o'tadi? Birinchi, ko'z yuzingizni tozalanadi. Ya'ni siz ko'zingizga, kipriginizga narsa surmagan bo'lishingiz kerak, ayollar bo'ladigan bo'lsa. Erkak va ayollar, qizlar, bolalarda bir kun avval yaxshi uxlab, yaxshi dam olib kelishingiz kerak. Telefon kamera o'ynab kelgan bo'lishingiz kerak ular. Lazerni korreksiyadan oldin demak yuzingiz tozalanadi. Tozalangandan keyin qo'lingiz bilan tegmaysiz. Ustingizga forma beramiz, kiyasiz. Kiyganda ko'zingizga bir 2-3 marta dori tomizamiz va yotgan holatda lazerga olib kiramiz. Yotasiz. Lazerni apparatda birinchi tayyorlab olamiz. Ko'zingizni ko'z qovoq kengaytirgich qo'yamiz ko'z yumormasligi uchun. Birinchi yuvib tashab ko'zingizda loskut hosil qilamiz. Loskut hosil qilish etapi ko'zni qisish, harakat qilish, boshni qimirlash, tepaga qarash, titrash mumkin emas. O'zingizni bo'sh qo'yib yotishingiz kerak. Agar sizda xavotir bo'ladigan bo'lsa, tinchlantiradigan tabletkalar bor. Qizlarga aytsangiz, aytadi, nima-nimalar beriladi. O'sha tabletkalardan aptekalarda tinchlantiradigan dorilar ichib olish kerak. Bu sizni xavotiringizni kamaytirish uchun kerak bo'ladi. Yotdingiz, birinchi etapida ko'zingiz oldi qorong'ilashadi, 5 sekundga. Loskut olingandan keyin ko'zingizda ikkinchi etap lazer etapi bo'ladi. O'sha birinchi etapni yaxshi o'tkazsangiz, ikkinchi etap lazer etapini qilinadi. İkinci etap lazer etapı hamada har xil minusiga qarab turib 5 sekund, 10 sekund, 15 sekund, 20 sekund davomida lazer ishlaydi. Siz bu davrda qizil nuqtaga, qizil yashil yonib turadi, o'rtada o'shanga qarab turasiz. Tepaga, yonga qaramaysiz. Va o'sha qizil nuqtaga diqqatni jamlab qaradingiz, lazer tugagandan keyin ko'zingizni yumib qo'yamiz bo'ldi. İkinci ko'z qilamiz. İkita ko'zda agar ikkita ko'z mo'ljallangan bo'lsa, ikkinchi ko'zni qilamiz. İkita ko'zni qildik, yo bir ko'zni qildik, lazerdan keyin ko'zni yumib o'tiramiz. 40 minut davomida. 40 minut davomida ko'zingizga bir ikkita uchta dorilarni tomizamiz. Tomizgandan keyin sizga uchta dori berib yuboramiz. O'sha uchta dorini orasini 5-10 minut qilib, har 2 soatda to uxlagancha dorini tomizishingiz kerak. Uxlagan paytda dori tomizish talab etilmaydi. Unda ham dori tomizganda ham ko'zi sahal ochiladi, kiprikka tomiz qo'ysa, kiprik orqali dori kirib ketadi. 3 ta dorini qildingiz. 2 soatda yana shu 3 ta dorini qilasiz. 2 soatdan keyin yana shu 3 ta dorini. To uxlagancha shu 3 ta dorini qilamiz. Dorilarni qaysini birinchi, qaysini ikkinchi qilish farqi yo'q. Keyin agar mobodo ko'zingizda ba'zi odamlar sezgir, chustvitsilni bo'ladi, ularga titrakain degan dori kerak bo'ladi. Titrakain degan dori aptekadan olasiz. Buni o'sha og'riq kuchli bo'lgan bemorlarda tetrakain degan dorini tomizib, keyin orqasidan uchta dorini tomizish kerak. O'shanday qilinsa, sizda og'riq his bo'lmaydi. U birinchi kecha sezishingiz mumkin. Uni keyin kundan dorilarni tomizgan sari og'riqlar, achish, yoshlanishlar yo'qoladi. Ertasi kuni erta-ertalabdan boshlab turib, qog'oz berganmiz, sizga beramiz, sxema. O'sha sxemaga qarab turib dorilarni tomizish tartibi bor. Shunga qarab turib tomizasiz. Har 2 soatda emas. Demak, operatsiyadan keyin, lazerli korreksiyadan keyin asosiy narsa ko'zingizni qo'lingiz bilan tegmang. Qattiq qisish mumkin emas, qattiq ochish mumkin emas. Yuzni pastini yuvsangiz bo'ladi, cho'milsangiz bo'ladi, faqat ko'zingizga suv kirgizmang. Mana shu zona siz uchun qizil zona, krasn zona deyiladi. Ertasi kundan boshlab lazer safetka bilan akkuratni artsangiz bo'ladi. 3 kungacha boshni yuvmaysiz. Bosh yuvgandan keyin 3 kundan keyin bosh yuvasiz. Sochiqni shunday qo'yib olasiz. Suv, shampun ko'zingiz ichiga kirib ketmasligi kerak. Lazerni korreksiyadan keyin tishingiz og'riq bo'lsa, oyog'ingiz og'riq bo'lsa, ularni lichini qilavering. Shamollab qoldi, shamollash lichini qiling. Aslo ko'zingizga tegizmang. Suv mobodo 1 hafta, 1 oyda, 2 haftadan keyin mobodo sizga suv ko'zingizga kirib ketdi, nima qilish kerak? Hech qanaqa xavotir olmang. Ba'zi bemorlarimiz ko'ziga suv kirib ketgan holatlari bor, hech narsa qilmaydi. Agar bolangiz 1 yoshdan oshgan, emizikli, faqat emizitgan paytda ehtiyot bo'ling. Tirnoq bilan ko'zini shila olmasin. Bo'lgan bir ikkita bemorimizda shunaqa holat bo'lgan, keyin to'g'irlab berganmiz. Shuning uchun agar emizikli bolangiz bo'lsa, ko'zoynak taqib olib emizing. Chunki qo'l bilan, tirnoq bilan ko'zingizni tirnab olish ehtimoli bor. Endi lazerni korreksiyadan keyin qovoqlarni bo'yash bir haftagacha mumkin emas. Qizlarga taalluqli kipriklar kichik tush-push qo'yishingiz bir oygacha mumkin emas. Bir haftagacha telefon o'ynamaysiz. Televizor, boshqa kompyuter, o'shanaqa gadjetlardan foydalanishdan chegaralaysiz butunlay. 3 oygacha og'ir ko'tarmaysiz, kuchanib ko'taradigan zalar mumkin emas. Ko'taravering, kuchanmang.
Trenirovka qilishlar ham iloji boricha 2 hafta, 3 hafta, 1 oygacha qilmang. Iloji boricha. Cho'milsangiz bo'ladi, basseyn 3 oydan keyin, 3 oygacha iloji boricha basseynga tushmang. Saunalar ham xuddi shunaqa, 3 oygacha mumkin emas. Tandirga kiradigan qizlarimizga 1 yilgacha tandirga kirishni tavsiya qilmayman. Chunki siz issiq juda kuchli issiq bilan duch kelasiz. Uy supurishlar 1 haftagacha mumkin emas. Ovqat qilishlar 1 haftagacha mumkin emas. Uzoqroqdan turib qilasiz. Ko'zingizga bug'i kirib ketmasin. Sochni fen qilasiz-u, ehtiyot qiling, shamoli ko'zingizga tegmasin. Ko'zingizga emas, boshga qilib, ko'zni yumib turib, sochingizni quritib olsangiz bo'ladi. Bir hafta 10 kungacha o'qiy olmaysiz, yaxshi, mazza qilmaysiz. O'qishni iloji boricha 30-40 santimetrdan ushlab o'qishga harakat qilasiz. Chunki ko'pchilik ko'zi minus bo'lganlar, astigmatizm bo'lganlar yaqinni yaxshi ko'rmaydi. Mana bunday qarab turib qaraydi. Bunday yaxshi ko'rmaydi. Ertalab lazerni korreksiyadan keyin siz inshaalloh mana bunday masofangizni tiklaymiz va siz mana shunday masofada avval o'qimagan bo'lsangiz, hozir endi o'qiy boshlaysiz. Va o'rta va uzoq masofani ham tiklash imkoniyatlari bo'ladi. Ko'zingiz avval lazerni korreksiyadan oldin 2 qator ko'rgan bo'lsa, bu deylik operatsiyadan keyin ham 2-3 qator ko'radigan bo'ladi. Agar lazerni korreksiyadan oldin ko'zoynakda siz 10 qator ko'rgan bo'lsangiz, unda o'ylayveringki, inshaalloh lazerni korreksiyadan keyin siz 10 qator, daje undan ham ko'proq ko'rish ehtimolingiz bor. Ya'ni sizga aytmoqchi bo'lganim, ko'zingiz dangasa bo'lsa, lazerni korreksiya bilan dangasalik davolamaymiz. Faqat ko'zoynakni olib tashlaymiz. Siz yoshlikdan ko'zoynak taqqan bo'lsangiz, ikkita ko'zingiz ham yaxshi ko'rgan bo'lsa, lazerni korreksiyadan keyin sizda albatta ko'zoynakda yaxshi ko'zoynaksiz yaxshi ko'radigan bo'lasiz. Lazerni korreksiyadan keyin. Agar ko'zingiz ikkalasi 2 xil bo'lsa, ko'zoynakda ko'rishi, lazerni korreksiyadan keyin ham 2 xil, ikkalasi 2 xil bo'ladi. Lekin siz lazerni korreksiyadan keyin bir ko'zni yopib qaramang. O'shanda ikkala ko'z bir-biriga yordam qilaveradi va sizga bu xalaqit qilmaydi. Shuning uchun biz yoshlikdan buyuramiz bemorlarga, yosh bolalarga bir ko'zini yopib qarating, ikkinchi ko'zi ham yaxshi rivojlanib olsin deb. Chunki ko'zda yalqovlik, ya'ni amblopiya rivojlanib qolgandan keyin, buni lazerni korreksiyadan keyin ham ko'zingizda yalqovlik saqlanib qoladi. Agar birorta savollaringiz bo'lsa, direktga qoldirsangiz bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'zingizda muammolar bo'lsa, davolovchi vrachingizni Telegram nomerlari bor, o'shanga yozib, savollaringizga javob olishingiz mumkin. Ko'z nuri klinikasi sizga xizmat ko'rsatishdan mamnun. Sog' bo'ling.